Assalamu alaikum azizler. Hazırki videomuzda, en ahirki videomuzda kanalımızdaki 10-ci katalogunun sonunda urgan zakaslarımız bilan tanıştırgandım. Lekin ularning narxlari va ulardagi bo'layotgan aksiya skidkalar bilan tanıştırmagandım. Bu video orqali biz o'sha mahsulotlarimiz va qaysi mahsulotlarni skidkada olganlarimiz haqida gaplashib o'tamiz. Bu hozirgi ko'rsatadigan zakaslarim 300 baldan yuqoriroq balni tashkil etadi. Ya'ni 3ta 100 ballik zakasimiz va bitta 50 ballik zakasimiz bor. Bu yerda bu 100 ballik, bu 100 ballik, bu ham 100 ballik. Yo'q, bu yerda bitta 50 ballik, 3ta 100 ballik, ya'ni 350 ballik zakasimiz mavjud ekan. Endi bu zakaslarimiz ichida nimalar mavjud? Aynan mana shu Jardani Gold Essence ayollar uchun Arflame kompaniyasini oltin seriyali duxisi maxsus narxlarda kelgan, ya'ni mini spreyi podarkiga kelyapti. 435 ming so'mga biz mana shu Essence duxisini xarid qilsak, bizga mana bu 67 ming so'mda kelgan katalogimizda shu mahsulotimiz atigi 100 so'mga podarkiga kelyapti. Ya'ni biz 435 ming so'mga bitta Jardani Gold Essence 50 mg duxisini va mini spreysini yonida podarka sifatida olyapmiz. Va bundan tashqari bu 10-chi katalogimiz juda ham skidkaga va juda ham podarkalarga boy bo'ldi va shu bilan birgalikda yangi Schweiz Express duxisi, hali nomini to'liq o'qimaganim uchun xato aytgan bo'lishi mumkin. Mana shu aynan mana shu ko'rinishdagi duximiz ikki xil ko'rinishga kelgan, sariq va ko'k rangli. Ko'k rangli duximiz Morski va Xolodni hid beruvchi juda ham xushbo'y. Bunisi esa ozgina shirinroq, o'tkirroq, fruktoviroq va bu duxlarimiz ham juda ham zo'r skidka narxlarda, maxsus narxlarda kelgan. Bu mahsulotlarimiz 298 ming so'mga aynan mana bu badan moyi bilan birgalikda kelgan. 298 ming so'mga biz mana shu atirni xarid qilganimiz uchun mana bu 130 ming so'm atrofida sotiladigan Shvetskiy spa salon mahsulotidan badan moyimiz bizga atigi 100 so'mga podarkaga kelyapti. Ya'ni siz 300 ming so'mga ham 300 ming so'mlik duxini ham 130 ming so'mlik spa salon moyini podarkaga olish imkoniyatiga ega bo'lyapsizlar. Albatta bu juda ham ajoyib. Bu imkoniyatdan odamlar katalogimizni so'ngida bo'lsa ham foydalanib qolishdi. Chunki katalogimizni boshda bu mahsulotni zakaz olgani qo'rqqanidan birinchidan yangi bo'lganligi uchun yaxshimi, yomonmi, sota olamanmi degan har xil savollar bo'lgan. Lekin mana katalogimizni so'ngida katalogimizda klientlarimiz ko'rib, hidlarini bilib, hidab ko'rib zakaz berishdi. Bu mahsulotlarimizni hozir sizlarga ko'rsatayotgan mahsulotlarimizni hammasini egasi bor. Bular sotilmaydi. Agar kerak bo'lsa murojaat qilasizlar deya olmayman. Lekin yana 2 kun vaqtimiz bor. Juma, shanba yana shu mahsulotlardan olish imkoniyatiga egamiz. Bundan tashqari bu seduximiz mana bu badan moyi bilan birgalikda, krem moyi bilan birgalikda keyingi katalogimizda ham xuddi shu narxda lekin kelgan, olish imkoniyati bor, lekin Jardani Gold'imiz keyingi katalogimizda bunday narxda emas. Va Shvetskiy spa salon mahsulotidan massajning sovunlarimiz, bu sovunlarimiz avvalam zakaslarimizda ko'rsatganman, juda ham chiroyli, juda ham xushbo'y va badanni, yuzni yuvganda ham scrub xususiyatiga ega bo'lgan massajning sovun hisoblanadi. Bundan tashqari bu katalogimizda kelgan mahsulotimiz 150 900 so'mdan Jardani Gold tonalli asnovamiz 150 900 so'mdan kelgan va bir vaqtni o'zida 4ta zakaz oldik. Buni ochish ozgina qiyin. Egasi bor bo'lgani uchun buni e-tot qilib ochishim kerak, chunki korobkasi urinib ketsa eskimi, shunday shunga o'xshash savollar paydo bo'ladi odamlarda. Lekin harakat qilib ko'ramiz, ehtiyot qilib ochishga. Bu yerda 2 xil tonalli kremimiz bor, 2 xil rangdagi. Ikkalasini ham ochmayman. Bu tonalli kremimiz ko'rib turganingizdek o'z nomi o'zi bilan Jardani Gold, ya'ni Jardani Gold seriyasi Arflame kompaniyasining oltin seriyasidan maxsus tonalli krem, anti-vozrasli tonalli krem.
Bu tonali kremimiz 30 yoshdan yuqori bo'lgan insonlar foydalansa, ajinlar tushishini oldini oladi va mayda ajinlarni yo'qotishga va mayda ajinlarni yuzimizdagi poralarni butkul yopib, yuzimizda juda ham tekis va chiroyli tonda ko'rsatib berishga yordam beradi. Va bizda buni bu ham ikkalasi to'ralasi ham pashti zakaz. Endi rangini to'g'ri kelishiga qaraymiz. Yana yo'q, lekin zakaz aslida mana 4 ta bu tonalimizdan zakaz berdik. Har biri 16 balldan tashkil etadi va bu 4 tamiz pashti 32-32-64 ball o'zi 4 ta tonalimizni tashkil qilyapti. Jardani Gold atirlarimiz har biri 46 balldan ikkitasi o'zi 92 ballni tashkil etyapti. Va tonalimiz narxi 150.900 so'm. Bundan tashqari, Debonair duximiz bor edi yaqinda. O'tgan kataloglarda ham o'rgandik menimcha zakaz va sotib tugatdik. Juda ham xushbo'y, juda ham nima deydi, Yevrostilni iforga ega bo'lgan erkaklar duxisi va bu duximiz 210.900 so'mdan katalogimizda kelgan va bizda ham hozir shunday narxda olish imkoniyati mavjud. Bu duximiz zakaz emas. Shunchaki nima deydi, tugab qolganligi uchun urib qo'ydik. Bu yerda esa Winnie-Pooh yangi RPM kompaniyasidan bolajonlar uchun maxsus Winnie-Pooh nomli juda ham xushbo'y hidga ega bo'lgan shampunlarimiz va bu yerda ularni sovunlari mavjud. Ko'rsatganingizdek, mana ikkita shampun, ikkita sovun nabor qilib zakaz o'rganmiz. Bular ham zakaz, egasi bor bularni ham. Lekin sizlarga ham kerak bo'lsa, 2 kun vaqtimiz bor, yana o'rib berish imkoniyatiga egamiz. Bundan tashqari, men sovunimiz qoldi qo'limizda. To'g'ri, videoda o'tgan galgi videoda mahsulotimiz ozgina ko'proq edi, lekin u mahsulotlarimizni ayrimlarini yo'l-yo'lakay egalariga yetkizdik. Va bundan tashqari, yoz faslida eng ko'p ishlatiladigan Shark V dezodorantlarimiz. Bundan 30 ta o'rgan ekanmiz, 40 ta o'rgan ekanmiz. Hozir men shunchaki 30 ta 40 tani bu yerga yoyib o'tirmadim. Ko'rdinglar bundan oldingi videoda va har biridan bittadan sizlarga qo'ydim. Bu yerda pushturaylisini ko'pincha klientlar juda ham shirin deb hidiga ishqvoz bo'lishadi, ochig'ini aytaman. Bu yerda esa komfortni bunimiz ozgina muzlatish xususiyatiga ega. Bu yerda esa 72 soat, ya'ni qolgan dezodorantlarimiz 48 soat mobaynida qo'ltiq ostini tellatmasdan har xil hidlardan saqlasa, Activella seriyasining ekstrem varianti 72 soat saqlaydi. Activella seriyasining bu varianti esa oq va qora kiyimlar uchun mo'ljallangan bo'lib, kiyimlarimizda oq dog' qoldirmaydi. Agar Shark V Rexonlar ishlatsanglar, Shark V emas, любой Rexon ishlatadigan har bir insonda ko'pincha krem Shark V krem yoki dezodorantlaridan kiyimlarni mana shu sohasida oq dog' qoladi va bu oq dog' qolishi ayniqsa qora kiyimlarda va oq kiyimlarda juda ham xunuk ko'rinadi, rangli kiyimlarda. Shu sababli o'shnaqa dog' qoldirmasligini oldini oladi va bu aynan o'sha qora va rangli kiyimlar uchun mo'ljallangan. Bu yerda esa Activella seriyasidan krem V dezodorantimiz. Bunimiz aytgancha ofisdan olgandim. Xabarim hozir xayolimda, buni ham tavallar bilan qo'shib olib kelganim uchun hozir zakazlarga qo'shib yuboribman. Aslida bu o'tgan katalogimizda zakaz urilgan. Meni o'zimda qolmaganligi uchun birga ishlaydigan biznes hamkorlarimdan 4 ta klientlarim uchun olgandim. 2 tasi zakaz etib berib qo'ydim va 2 dona bizda qoldi. Lekin bu katalogimizda olinmagan, ming bor uzr. Bir xayolda tavallar ichida qo'shilib qopti. Va shu bilan mana juda ham chiroyli bo'lgan Jardani Gold Ancolor Love Nature Jardani Gold Wellness by Alfian Novich juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan Alfian korobkamiz va mana shu bizning zakazlarimiz. Bu yerda 350 ballik zakazlarimiz mavjud. Azizlar, videoda kamchiliklar bo'lsa ming bor uzr, chunki juda ham charchaganman. Ko'rib turgan bo'lsangiz yuzimdan ham bilinib turibdi, charchaganim ham, oftoda qizarib kuyib ketganim ham shunday yuzimdan bilinib turibdi. Shu sababli gapni qisqaroq qilishga harakat qildim. Mahsulotlarni yaxshi tanishtira olgan bo'lsam bundan xursandman va
Agar sizlarga ham shu mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 2 kun vaqtingizlar bor, ya'ni erta indin. Lekin mana bu yangi duxuyimizni keyingi katalogimizda ham olish imkoniyati mavjud. Aynan mana shu mahsulotlar bilan shaxsan o'zim to'g'risini aytsam, zakaz ko'payib ketganligi uchun o'zimga ola olmadim, lekin niyat qilgandim, ko'ki yoqqanida. Allohga shukrki, keyingi katalogimizda ham bor ekan. Nasib bo'lsa inshaalloh, keyingi katalogimizni o'zim uchun uraman va albatta sizlar bilan birgalikda ochib uni ishlatib, tashib bo'shagan idishlarni ham video qilib chiqaraman, chunki kanalimda bo'sh idishlar degan maxsus videolarim bor, mavzuim bor va o'sha mavzuimda bo'shagan idishlarimizni ham ko'rsatib turaman. Azizlar, video yoqgan bo'lsa bitta like tugmasini ayamanglar va hozirda videoni ko'rib turgan, haligacha kanalimga obuna bo'lmagan kanalimni kuzatib boruvchilarga iltimos qilib qolardim. Atigi birgina obuna bo'lish yoki podpisatsiya degan tugmani bosib qo'yishni unutmanglar. Bu bilan birgalikda sizlar menga va kanalimni rivojlanishiga juda ham katta yordam bergan bo'lasizlar. Oldindan kattakon rahmat. Kanalda sizlar uchun yangiliklarni iloji boricha tezroq, yaxshiroq va birinchi bo'lib yetkazishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Doimo sog' bo'linglar va kanalni bundan keyin ham doimiy kuzatib borishlarini iltimos qilib qolaman.